Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Stanьте kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam boshladik. Xiaomi korporatsiyasi yaqinda o'zining Xiaomi Mi 11 rusumli flagmanini namoyish qilgan edi. Endi esa uning arzonchi brendiga mansub yana bitta smartfon sertifikatsiyadan o'tgani ma'lum bo'ldi. Tailandning NBTC sertifikatlash agentligi ma'lumotlar bazasida shu paytgacha ma'lum bo'lmagan Redmi 9T smartfoni haqida qayd paydo bo'lgan. Haftadan bu qurilma rasman xalqaro bozorga taqdim etiladi. Zero Xiaomi ananasiga ko'ra global modellar nomidagina T belgisi qo'llanadi. MBTC regulyator hujjatlarida Redmi 9T modeli M12G19ST katalog raqami ostida qayd qilingan. Bu esa oldin Xitoyda va Hindistonda namoyish etilgan ikkita smartfonning katalog raqamlari bilan so'nggi belgisigacha bir xil. Ya'ni ushbu gadjet butkul yangi bo'lmasdan oldin chiqqan smartfonlar global bozor uchun renaming qilingan, nomi o'zgartirilgan versiyasi ekan. Redmi brendi noyabrning oxirrog'ida Xitoyda Redmi Note 9 4G modelini taqdim etgan bo'lib, uning katalog raqami M12G19SC hisoblanadi. Keyinroq esa shu modelni ayrim o'zgarishlar bilan Redmi 9 Power rusumli smartfon sifatida Hindistonda namoyish etgan. Katalog raqami M12G19SI. Xitoy va Hindiston bozorlari uchun chiqarilgan bu ikki smartfon o'zaro ozgina farqlanadi. Redmi 9T modelining shu ikki smartfondan aynan qay birining kloni bo'lishi hozircha aniq emas, lekin uchalasining ham mushtarak bo'lgan muhim jihatlari 18 vatlik tezkor quvvatlana oluvchi 6000 mAh akkumulyatordir. Yangi smartfon ham Snapdragon 662 protsessoriga, diagonaliga 653 dyumlik Full HD Plus formatli ekran hamda asosiy datchik 48 megapiksel bo'lgan bosh kameraga ega bo'lishi aniq. Janubiy koreyalik texnogigantning Samsung Galaxy M12 smartfoni oldinroq sertifikatsiyadan o'tgani haqida ma'lumot bergan edik. Yaqinda esa ushbu kvadrokamerali qurilma Geekbench sinovida ham ko'rinish bergan. Galaxy M12 qurilmasining asosiy o'ziga xosliklaridan biri uning naq 7000 mAh akkumulyatoridir. Uning korpusida kvadrokamera 3.5 mm lik quloqchin tirqishi va USB-C porti ham bo'ladi. Insiderlarning xabar berishicha, Samsung allaqachon Hindistonning Noida shahrida zavodda Galaxy M12 modelini ommaviy ishlab chiqarishga kirishgan. Uning Spotify'da esa gadjetning korpusi aks etgan quyidagi jonli suratlarni tarqatishmoqda. Korpus rasmiga qarasak, Galaxy M12 haqida oldin tarqalgan ma'lumotlarda aks etgandek, uning old kamerasi uchun tomchisimon kemtikni ko'ramiz. Ikkinchi suratda esa modelning nomi M12 yozuvi ham tushirilgan. Shu bilan birga Samsung India saytida model raqami SM M12FGDC bo'lgan Galaxy F12 smartfonini qo'llab-quvvatlash sahifasi ham paydo bo'lgan. Bu qurilma o'sha Galaxy M12 modelining global versiyasi bo'lishi kutilmoqda. Xiaomi kompaniyasi yaqinda Miui 12.5 talqindagi grafik qobiqni taqdim etgan. Internetda esa beta test doirasida unga yangilanuvchi birinchi smartfonlar ro'yxati ham chiqarilgan edi. Beta sinovlar faqat Xitoydagi foydalanuvchilar uchun joriy etilgan, ammo Xdia Developers dasturchilari hamjamiyati rashifalarni ko'pchilik bilan baham ko'ra boshladi. Ayni damda quyidagi smartfonlar uchun Miui 12.5 grafik qobig'i bazasidagi rashifalar yuklab olib o'rnatishga tayyor bo'lgan. Poco X2 Android 11 asosida, Redmi 10X 5G Android 11 asosida, Redmi 10X Pro Android 11 asosida, Redmi K20 Android 11 asosida, Redmi K20 Pro Android 11 asosida, Redmi K30 4G Android 11 asosida, Redmi K30 5G Android 11 asosida, Redmi K30 Ultra Android 11 asosida, Redmi K30i 5G Android 11 asosida, Redmi Note 7 Android 10 asosida, Redmi Note 7 Pro Android 10 asosida, Redmi Note 7S Android 10 asosida, Redmi Note 9 5G Android 11 asosida,
Xiaomi Mi 10 Lite Zoom Android 11 asosida, Xiaomi Mi 10 Youth Edition Android 11 asosida, Mi 9 Android 11 asosida, Mi 9 SE, Mi 9T, Mi 9T Pro, Mi CC9 Pro'lar ham Android 11 asosida, Xiaomi Mi CC9e Android 10 asosida, Xiaomi Mi Note 10 Android 11 asosida. Aytish kerakki, bu proshifkalar hali ancha xom, xatoliklari ko'p. Bundan tashqari xitoycha proshifkalar globallardan farqlanadi. Shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.